mana tevaga o'zi 3 kilometr chiqsa yasha o'shitlardan budovi resort hozir tevaga qarab chiqamiz mana. Asl chiqayotguncha allergolog doktor Abdulfattoh akami sizlarga mana suhbatni olib ketaman. Zerikmaslik uchun aka foydali bo'lib qolsa odamlarga mana o'zingizni maslahatingizni bering. Pul ham olmang, eshitmay ham qilmang. Nimaga amal qilishsin? Allergiyaga qarshi umuman odam o'zining sog'lig'i uchun foydali nima maslahat berasiz? Nima dori berasiz? Bir tabiiymi yo to'g'ri ovqatlanishmi? Nima berasiz? Asosan sizni auditoriyangiz toqqa kelmoqchi bo'lgan insonlarda, shuning uchun toqqa kelish foydasi haqida gapirib beraman-da. Xo'p. Endi Shahmardon dengiz sathidan 1,5 metr balandlikda, bosim past, kislorod kam. Xo'p. Endi deylik Marg'ilonlik yoki o'sha Farg'onalik manfaatli bo'lsa ham 1-2 litr kislorod bilan komfortda nafas olib ketayotgan bo'ladi, o'pka ishlayotgan bo'ladi. Tog'li joyga kelganda уже bosim pastligini hisobiga kislorod kam-ku, o'pka 5-10 litrga harakat qiladi, gruba говоря. Shunaqa harakat qilganini hisobiga siz tosh ko'tarsangiz kachoy bo'lasiz. O'pka ham xuddi shunaqa o'zini kachoy qilib oladi toqqa kelganda. Toqqa kelganda xuddi shuni hisobiga betdan ketgandan keyin ancha vaqt sog'lom yurishligi mumkin. Ko'pchilik aytadi, havo alishtirganimdan keyin 5-6 oylab bezotagarchiligim bo'lmadi deydi. Yutuqlari shu chetga kelib o'pkalarini kachoy qildirib ketishgani bo'ladi endi. Shuning uchun ham tavsiya qilinadi toqqa kelishligini. Biz ochgan joylar ham shunaqa tog'li joyda, o'shaning uchun. Yeb ichishlarga kelsak, umuman iloji boricha gazli suv ichmasliklarini tavsiya qilamiz. Chunki o'sha go'shtni marinovka qilganda ham aka go'shtni tutib tashlaydi, yumshoq qilib. Nafas yo'li qashilliq qavat, gazli suvni yoki qatiqni ichganda go'shtni o'yib tashlagan narsa shilliq qavatni o'yish ishtimabasda. O'shuni hisobiga shilliq qavatlar xullas juda ham holati og'irlashib, shilinib yarani bitishiga yo'l qo'yilmaydi. Surunkali xronический holatga olib keladi. Boshida o'sha faqat tutunni hidini sezar edi. Uni ko'lani ichgandan keyin deylik nima qilib qo'ymaydi, sirazu yo'taltirib qo'ymaydi. Bu shilliq qavatni o'yib qo'yadi. Shu narsalarni hisobiga o'yilib sezuvchanlik, giperchustitselnost oshib ketadi. O'sha dori darmoni uzoqroq vaqtda ta'sir qilishda, bir haftada yaxshi bo'lsa, 2 haftada yaxshi bo'lishni boshlaydi-da. Uni o'rniga o'sha o'zimizni qo'y go'shtlarini yeb, jizalarni yeb, qovurilgan ovqatlar yeyilsa, mijozini issiq qilib, kasallikni tezroq yengishlikka sababchi bo'lib beradi. Iloji boricha shu qaynatma sho'rva, xamir ovqatlarni yemasligi kerak. Bunda ham shu mijozini sovuq qilib, balg'am hosil qilib beradi. Ba'zi ko'pchilik balg'am chiqaveradi, tupuraveraman, bu tugamaydi hech deydi. Chunki zavodga masalliq tushirib beryapti-da u. Shuni hisobiga bezotagarchiligi bo'lib, balg'am hosil bo'laveradi. Kasallik uzoq vaqt davom etib yuraveradi. Baraka toping aka, rahmatki. Hozir dadizlar rosa katta doktorlar ekan. Menga videoga olmaganiga afsus qildim. Haligi endi gaplaridan manaqa momiyo shunaqa foydasi ko'p deyaptilar momiyoni. Momiyo, asli momiyo siz hozir gapirib bering mana obunachilarimiz. Momiyoni xo'p, ichida mikro makro elementlar juda ham ko'p-da. Shuning uchun juda ham ko'p dardga shifo hisoblanadi. Biz o'zimizni ham asosiy qiladigan ishimiz momiyo bilan. Momiyoli ingalyatsiya qilamiz. Momiyoni masidan solikslar qilinadi. Bu narsalarda balg'am ko'chirishlikka, yarani tez bitkazishga, gemoroyga, so'yalga, siyib qo'yadigan bolalarga, shamollagan erkak ayolni quloqlariga surkab ishlatishlik mumkin. Bu siniq chiqadi aytmasa ham bo'laveradi. Shuning uchun juda ham ko'p foydalari bor bu narsani. Momiyoli ingalyatsiyada dunyo bo'ylab faqat bizda bor xolos. Bu burniga, tomog'iga, o'pkasiga, yosh bolalarning uyqusiga, ishtahasiga zo'r ta'sir qiladi. Momiyoli asal qilingan bu allergik fonni ham pasaytirishga, keyin oshqozon faoliyatini yaxshilab berishga, immunitetlarini ko'tarishlikka beriladi. Juda ham bir foydali hisoblanadi. Ilohi salomat bo'ling. Xursand bo'ldik. Inshaalloh endi Shohmardonga kelishganda, qaysi dasiga kelsa ham, siz mana allergolog klinikangiz bor Shohmardon o'zida, kichkina Farg'onada ham bor.
endi Shohimardonda yozda kelib asosan ishlasangiz, hop boshqa dachalarda turib, mana bizni Dugoba resortda tursa ham, endi bizda asosan to'g'risi mana tog'da rosa tevasida bo'lgani uchun tog'da hozir ustida biz ancha tevada, mana Shohimardondan 12 kilometr tevada hozir Shohimardon sentridan. Hop, bitta tursa ham mabodo endi agar o'zi tushib lijeniya qilib chiqsa o'zi narxida, lekin kelib bitta lijeniya qilib tushib ketgan mesajni ajratib bera olasizmi? Sal misol uchun yo'l kira pul kirasiga qo'shib berishsa, shunaqa sharoit qilsak bo'ladimi? Masajlarini endi yo'lga qo'ysa bo'ladi-yu, uni ham asosan kechki shomdan kelgan kechki. Chunki o'zimizda ham ulgurmay, ortmay qolishligi mumkin bo'ladi-da. Xudo xolasa bu narsalarni ham yo'lga qo'yib yuboramiz. Inshaalloh. Aloqaga chiqib, o'zingiz suhbatlashib aytiladi. Bemalol haligi dam oluvchilaringiz uchun manfaatli bo'ladi. Ham kelib dam oladi, maslahatlarini oladi, licheniyasini oladi, shunaqangi qilish mumkinki, bemalol dori ukollari qolib ketmasdan bu yerda davom ettirib, licheniya ham tugasa keyin kelaman bas, kelib tabiat qo'ynida maza qilib licheniyani olib ketsa, licheniyalarini ham olib, o'sha dori ukollarini olib ketsa bo'ladi. Demak, olib kelamiz ular. bo'lmasa, misol mana deylik, bizni Dugoba resortda yoki qaysidir boshqa dachada tursa ham, sizni o'zingizga bor hech bo'lmasa bir 2 soat vaqtini ajratib, ashita licheniyani olib yana dachasiga qaytib kelib olsa, shu eng yaxshisi ekan, chunki ingliziya oladi, apparatlaringiz turibdi, joylaringiz turibdi. Narsalar qilib beriladi 10 minutda. Xo'p, hozir nimani men telefon nomerni yozib beraman, aytib bering, telefon nomerni. Mana vizitkani mana. Skrin qilib olinglar vizitkani mana shu mana. Ko'rinyapti. Telegram, Instagramimiz hammasi bor. Mana 91 666 66 54. 54 mana Bemalol telefonlashib kelishlari mumkin. Telefonlashib kelishaveradi. Salomat bo'ling. Rahmat. Foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib bersizlar do'stlar. Xo'p, Shohimardonga o'zi odam mana shu allergiyadan, astma, bronxit, nafas yo'llari nima kasalligi bo'lsa, asaban, kelib dam olib, shetda 5-4 kun dam olib, havo almashtirib, o'zi qaranglar, men sizlarga bitta narsa aytib beraman-da. O'zi qachonki yaqin doktoringiz bo'lsa, sizni akangiz yoki amakingiz kimdir, sizni yaqin doktoringiz bo'lsa, borib amaki mana shunaqa kasal bo'lib qoldimi, bitta ko'rib qo'yib desa, u yaqin insoningizz aytadiki, licheniya yozib yubormaydi, birinchi bor deydi, havo almashtirib kel. Borib 4 kun, 5 kun havo almashtirib, nafas rostlab kel, hali almashtirib kel deydi, shifo topasan deydi. Menga buni juda ko'p doktor bizdacha keladi bo'lgani, shuni aytadi. Endi boshqa doktorga balki misol uchun borsangiz ham, hozir ko'p doktorlar ham o'zi aytayapti, havo almashtirib kel deyapti. Lekin hammasi ham aytavermaydi. Afsuski, misol uchun dori biznesga aralashib qolgan bitta ikkita doktorlar ham bor, hammasi ham bas. Men hamma doktorlar yomon demoqchi emasman. O'zi hurmat qiladigan kasblarim ichida birinchi o'rinda mana misol uchun o'qituvchilar turadi, harbiylar turadi, doktorlar turadi. Bular hammasi men o'zim fikrimni aytayapman-da, hammasi fidokor insonlar bo'ladi bular. Men shu insonlarga bular misol uchun pul birinchi o'rinda bas. Bular fidokor insonlar. Bular inson tuzalib ketishidan maza qiladi, kayf qiladi. Bitta inson shifo topsa, bular maza qiladi. O'qituvchi bitta o'quvchisi agar muvaffaqiyatga erishsa, shu bolani men o'qitgan edim, faxrlanadi-da. Bular fidokor insonlar bo'ladi. Buni orqasida katta pul yotmaydi. Buni orqasida bir xursandchilik, shunaqangi ular shu narsadan maza qilib yashaydi va Alloh beraveradi. Bularning kasbini orqasida inshaalloh etik oxiratga ham zaxira bo'ladi, xudo xolasa. Harbiylar ham, misol uchun, bular ham nima qiladi? Harbiylarni ham hurmat qilaman deganim, bularda ham juda ko'p birinchi o'rinda vatanni qo'riqlaydi. Bular chegarada turadi. Ani demoqchimanki, bu shuni bu tuyg'u boshqacha bo'ladi. Men shuning uchun shu kasb egalarini juda hurmat qilaman. Buni aytishimdan maqsad nima? Ozgina bo'lsa ham foydali bo'lib qolsa, hozircha suhbatlashdik doktor akamiz bilan. Men shu kasb egalari hurmat qilishimni aytib edim. Bitta juda ko'pchiligimiz mana kommentga yozsalaring bo'ladi.
hurmat qilishadi. Shu odamlarga o'zimiz bir mukofot berolmasa ham hurmat qilishimizni bildirib bermoqchiman. Shu mana videoda endi ozmi ko'pmi, ozgina bo'lsa ham odam ko'radi, bizni chiqchi bo'lsa ham. Shu kasb egalari oradan chiqib qolsa, ikkita bo'lsa ham sizlarga hurmat qilishimizni aytib bermoqchiman. Katta rahmat, charchamanglar. Assalomu alaykum.